Halima Ibragimova Zohir Shoh va Sanjay mojarosiga munosabat bildirdi. Hammaga xayrli kech, men hozir internet ko'rib o'tirib, Sanjayga bo'lgan munosabatni ko'rdim, Sher akam o'g'illari. Shohjahon Zohirjon menimcha to'g'ri ish qilgan, chunki katta ustozlar cover yo'lini yoki ular ashulasini buzib etishganini hazm qilish oldi, chunki ko'rsatuvlarda Faruz Zokirovni ham kuzatganman, Nasiba Abdullayevani ham kuzatganman. Bu narsa ularga unchalik yoqmas ekan, lekin nima bo'lgan taqdirda ham mana hozir to'yda yurayotgan to'ychivon san'atkorlar, mana yaqinim bo'lasizlarmi, uzog'im bo'lasizlarmi, baribir kimnidir ashulasini aytayotganda borib hech bo'lmasa xonadoniga, agar vafot etgan bo'lsa farzandlariga, ayoliga, mana shu ashulaga rozi bo'linglar, mana shu narsani qilmoqchiman, aytmoqchiman, to'ylarda xizmatda orada aytmoqchiman deb aytish kerak. Masalan, mana ashulalarni parodiya qilganman, to'g'ri hazilomuz, o'zimga ovqatga kiyimni urib yuborganman, lekin o'sha hamma san'atkorni o'zidan minusini olib ruxsat so'rab katta sahnaga olib chiqqanmiz, chunki birov pishirgan oshni o'g'irlab ketishdek bu, manimcha. Ozgina bo'lsa ham ruxsat so'rab kiyimda qosh tiqish kerakda. Qanaqa yo'lda aytib, qanaqa siz insonlarga, tinglovchilarga quloqga yoqimli qilasiz, u sizni mahoratingizga bog'liq deb o'ylayman. Menimcha to'g'ri fikr bo'lgan, lekin agar Yulduz Usmonova aktrisaki Flora degan bo'lsalar, to'yga chiqmasliklari ham mumkin. O'zi o'zbekcha deydi, bizlari O'zbekistonda, O'rta Osiyoda to'ydan ko'proq foyda qilishadi. To'yda agar chet elga o'xshab aktrisaki pravadan yoki bitta ashula diskdan bo'lganda unda boshqacha bo'lardi. Menimcha, meni o'ylashim bo'yicha hammanglar zdravislaryu, hammanglar o'zinglar boshinglar bor, o'ylab ko'radigan bekor bu mojaro bo'lmadi, menimcha chiroyli talab bo'ldi. Balki yonidan o'tib bir og'iz mana shu narsa aytmoqchiman desa, balki ular yo'qdirdi, lekin zato borib so'ralgan bo'lardi. Men shu narsa uchun sizlardan sizlarga o'zim fikrimni aytishga haqqim bor, huquqim bor. Men o'zim aytib o'tdim, mendan xafa bo'lasizlarmi yo'qmi unisi menga qorong'u, lekin men mana shu narsani haqiqat to'g'ri deb bildim. Vaqt keladi, to'y qisqarganda ham kamiga ham ko'piga ham ko'rinmay odam vaqt keladi, aktrisaki ashula aytib qo'yibam odamni tirikchiligini o'tkazadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'yga kel, toj kiyishimni tomosha qilasan. Shuncha shallaqlik qilganing, shuncha tipirchilaganing, shuncha bo'lmag'ur gaplarni aytganlaring yetar. Kel 20-yanvar kuni meni AQSh tojini boshimga qanday qo'ndirayotganimni ko'r. Kelmaysanmi? Unda ixtiyoring. Menga seni ko'rinish berish bermasligingning umuman qizig'i yo'q. Men AQSh uchun juda katta yaxshilik qilib bo'ldim. Seni, ya'ni Donald Trampni shoh supada yana turishiga yo'l bermadim. Axir sen hammani sharmanda qilding. Shunday obro'li davlatni 4 yil deganda bechoraga aylantirib tashlading. Mayli, nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi, o'tib ketdi. Endi AQSh ilgarigidek kuchli va baquvvat bo'ladi, deydi AQShning saylangan prezidenti Jo Bayden mag'lubga yuborgan taklifnomasida. Eron birinchi zarbaga chap berdi. Kuni kecha AQSh qurolli kuchlari sinov tariqasida Eronga ilk zarbani berib ko'rdi, ammo mo'ljalni aniq olisha olmabdi. Sababi boshqariladigan raketani eronliklar allaqachon o'rganib bo'lishgan, shu boisdan raketa hali havodaligida yo'q urib tushirishdi. Bundan bir necha vaqt muqaddam Eron mudofaa vaziri Isroilni o'qqa tutish haqida farmon bergan edi. Biroq hozircha jimjitlik. Aftidan keyin yana ikkinchi buyruq ketgan. Iroqda Eronning harbiy qo'mondoni o'ldirilganida Eron AQShning bir necha bazalariga zarbalar bergan edi. Ammo bu safar Muhsin Faxrizodani xununi olishga shoshilmayapti. Amerikaliklar Iroqdan qochyapti. Tinchlikmikin? Yo'q, tinchlik emas. Har kimga o'zining joni qadrli. Eron va AQSh o'rtasidagi sovuqlikning kuchayib borayotgani AQShning Iroqdagi diplomatlarini hayotlarini xavf ostiga solib qo'ydi. Shu boisdan ular tezlikda Iroqni tark etishmoqda, ammo elchi Metyu Tyuller qoladi. Uni omon saqlash uchun AQSh maxsus batalyon va Bag'dodni ham tark etmaydi. Gap-so'zlarga qaraganda Eron ishni aynan Iroqdan boshlashga qaror qilgan. Bugun prezident Shavkat Mirziyoyev poytaxtimizning Yangi hayot tumanida barpo etilgan Toshkent metallurgiya zavodining ochilish marosimida ishtirok etadi. Yangi korxonada yiliga 500 ming tonna rux va polimer qoplamali metall listlar ishlab chiqariladi. Ilgari bunday mahsulotlar asosan chetdan olib kelinar edi. Shuningdek, yiliga 90 million dollarlik mahsulot eksport qilinishi rejalashtirilgan. Majmuada 700 ga yaqin kishi ish bilan ta'minlanadi. 200 lamachilik bu safar o'tmasa kerak.
Avval Rossiyaga yaqinlashdi, gaz trubasini o'tkazib oldi, Suriyada, Iroqda va Tog'li Qorabog' urushida qo'lini qo'lga berdi. Keyin birdan aynib qoldi. Rossiyadan foyda kam bo'ladiganga o'xshaydi. Bundan ko'ra AQSh bilan yaqinlashib olsam zo'r bo'ladi, chunki dollarni amerikaliklar chop etishadi-ku deyishmoqda. Va bu yog'i o'xshamay qoldi. Baribir sanksiyaga tushadigan bo'ldi. Chunki old orqasiga qaramay Rossiyaning S-440 qurolini sotib olgan edi. Ana shuning uchun AQSh hukumatdagilar Turkiyaga qarshi sanksiya qo'llash qonunini ishlab chiqdi. Faqat bunga hozirgi emas, balki keyingi prezident imzo chekishi kerak. Ha, Turkiya S-400ni bo'lmag'urga, quruq metallomga chiqargani ham ish bermadi. Rossiya xuddi Yugoslaviyadagiday parchalanadi. AQSh va uning Yevropadagi hamtovoqlari aynan shu ssenariy bo'yicha Rossiyani bir necha mayda davlatchalarga bo'lib tashlamoqchi, deydi siyosatchi va analitik Yuriy Kuktov. Bu unchalik murakkab emas. Avvalo qurolli kuchlarda bo'ysunmaslik kayfiyatini uyg'otishadi. Buyruq yuqoridan beriladi, ammo bajarilmaydi. Natijada AQSh samolyotlari hamlaga o'tadi va ularni osongina yo'q qiladi. Qiziq tomoni, uchuvchilar orasida birorta ham amerikalik bo'lmaydi. Boshqacha aytganda, Rossiya fuqarolari bir-birlari bilan urushadi. Ha, fuqarolar urushi bo'ladi. Faqatgina boshqacha ko'rinishda, zamonaviy taktik jihatdan mukammal va yana 10 yillikda Checheniston, Dog'iston, Tatariston va hokazo ko'rinishdagi davlatlar paydo bo'ladiki, ularni boshqarish juda ham oson. Biz mana shunday bo'lishini oldini olishimiz kerak. NATO Moldovaga aniq kirib keladi. Gruziya NATOga qo'shiladi. Ukraina shundoq ham NATOniki. Bu yog'i Markaziy Osiyodagi 5 ta davlat. Agar AQSh u yerda ham ishini qila olsa, Rossiyani qutulib qolishi qiyin. Qo'qonda sodir etilgan shov-shuvli jinoyatlar bo'yicha sud hukmi o'qildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyati sudi Qo'qon shahridagi Shedevr va Dang'ara tumanidagi Marokash nomli choyxonalarda sodir etilgan jinoyatlar va ular bilan bog'liq boshqa jinoyatlar bo'yicha ayblov hukmini chiqardi. Dastlabki tergov organi tomonidan 37 nafar shaxsga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan ayb e'lon qilingan. Jinoyat ishi sud majlisida qonunda belgilangan 4 oy ko'rildi. Sudlanuvchilarning bir nafari suddan yashiringani uchun jinoyat ishining unga oid qismi alohida ish yurituviga ajratilib, ehtiyot chorasi qamoqqa almashtirilib, qidiruv e'lon qilingan edi. Sudlanuvchilarning bir nafarini bezorilik ruhida 3 ta odamni qasddan o'ldirishga suiqasd qilish, qonunga xilof ravishda qurol saqlash va bezorilik jinoyatlari sodir etgan deb avvalgi hukm bilan tayinlangan jazoning o'talmagan qismini qisman qo'shib 16 yil muddatga. O'q otar qurolini qonunga xilof ravishda o'tkazish jinoyatini sodir etgan bir nafar shaxsga avvalgi hukm bilan tayinlangan jazoning o'talmagan qismini qisman qo'shib 10 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosini tayinladi. O'qotar qurolini qonunga xilof ravishda saqlash jinoyatini sodir etgan bir nafar shaxsga avvalgi hukm bilan tayinlangan jazoning o'talmagan qismini qisman qo'shib 4 yil 4 oy muddatga muqaddam sudlangan va sud hukmi bilan tayinlangan jazoni o'tash davrida bezorlik jinoyati sodir etgan 9 nafar shaxsga nisbatan avvalgi hukm bilan tayinlangan jazoning o'talmagan qismini qisman qo'shib 5 yil muddatga, bezorlik jinoyati sodir etishda faol ishtirok etgan 4 nafar shaxsga avval sudlanmagan bo'lsalarda 5 yil, 2 nafariga esa 4 yil muddatga, boshqalarning undovi bilan bezorlik jinoyati sodir etgan 18 nafar shaxsga 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazolari tayinlandi va ularning 2 nafari sud zalidan qamoqqa olindi. Hukm e'lon qilinganidan so'ng raislik qiluvchi sudya hukm mazmuni, sudda keltirilgan ayrim vajlar bilan qo'shilmaslik sabablari, jazo tayinlashda e'tiborga olingan holatlar va hukmdan norozi taraflarning shikoyat qilish huquqlarini tushuntirdi.